Assalomu alaykum bolalar, tuzukmisizlar? Kayfiyat hammasi joyidami? Olmani yorili Farzonet Game. Hammaga salom bolalar. O'yin yozmanglar, onasini ko'rsin mana shu chatda bolalar. Kayf qilib ko'ringlar. Kirgandan jalab o'yin yozadi, bular. Tomosha qilinglar kayf qilib, bular sikasizlarmi o'yin yozib? Uni o'yna, buni o'yna. O'zlaring maza qilib o'ynanglar bo'lsa. Men o'zim kayfimga o'ynayman bolalar. Kayfiyatni ham ko't qiladi bolalar. Xorazmdan salom, omad. Yerimizdan salom. Salom alaykum, xullas yangi kirganlar bolalar. Boshqacha bosh biladi, bu boshqacha boshlandi-yu, jalab. Men 1 millionga olmayman-mi? Uni o'zi ham menimcha ming o'ynasa kerak bolalar, yana ham bilmadim, ming o'ynasa kerak. La bilganimda jala 5 millionga orardim bolalar. Agar bilganimda boru bunaqa dalbo'yobga o'xshab berishini bilganimda hammasiga ham orardim. Bo'pti, 200 dan bo'lsa ham mayli bolalar, bergan edim. Hali jalab 6 ta spin bor. Yana bitta berib yuborsa, yana bitta xato. Salom, yaxshimisiz Farruza aka, omadingiz bersin. Rahmat, hammaga salom bolalar. Ovoz hammasi joyidami? Stream qotayotgani yo'qmi? Eshitilyaptimi? Bo'lyaptimi? Ketyaptimi? Bo'lyaptimi deydi. Voy jalab. 500 o'ynadi. Vallahi hali 5 ta spin bor. Pidarazni qaranglar, 200 ming to'rtta deb. Billa, manimcha bu max bolalar. Xo'p desanglar, mana shu boru. Mana shu max ushladi shu 200 dan manimcha. Billa, shu manimcha maxni beradi deb. Buni qaranglar, jalab. 2000 dan ushlaganim yomon alam qilyapti-da bolalar, 2000 dan. La 2000 dan ushlaganim yomon alam qilyapti bolalar. Har bir spin 500 dan o'ynayapti. Ber endi yana bitta berib yubor, max bo'lib ketsin. La epic win. Voy bila, bu umuman yondi bu spin. Mana shu spin umuman yondi. Menimcha bir 1000 o'ynadi. Aytdim-ku, 1000 o'ynadi deb. Skip bora qoladi. Ha, buni skip qilib bo'lmaydi-yu. Oxirigacha o'ynash kerak. Bila 2000 dan jalab, 2000 dan 2000 dan 7 million berdi. 7 million. Oxirgi spin 8 ekanda. Ancha boru bo'ldi. 4 4000 qancha o'ynadi? 4400 o'ynadi. Max bo'lmay qoldi. Lekin yomon emas. 4400 aytganimdek bo'ldi. 4400 yomon o'ynamadi. Bular kirgandan 200 ga 8 berib yubor bo'pti. Hozir yana ko'ramiz. Kirganga yarasha kayf qildim lekin 200 ga kayf qilmadim lekin. 9 like bizdan aka, mayli, biz risk yetdi. Yomon emas lekin bolalar, ikkini o'ziga ham. Alla kompyuter. Yana bitta qo'shaversan shu 3-qatorga. Chichib yuboring. O'sirib yuborsam bo'lmaydimi? Hojimurod? Siyib yuborsamchi? Давай, бля, hech bo'lmasa o'zim sotib olgan chiqsin. Ikki mingdan berdimi? 2000 dan berdi. Bola 200 ga sotib oldim. Yuzga sotib oldim, 8 million berib. Dagon qilamiz, bola, yana bitta bir 500 mi, 300 mi ushlaymizda hozir. Omad, Farzo, Thanos bo'lsin. Rahmat, Zuhra demo. Zuhra demo bo'ladimi? Boshqasi bo'ladimi? Sizni bu joyingizga kirib teshib ketyaptimi sizni? Ha, Zuhra oy. Ko'tingiz yonib ketyaptimi bir? Пожарный chaqirib suv septirib yuboraymi ko'tingizga? Parlansinmi ozgina? Ya Yunusmi deyman ha? Arzobek, omad, rahmat. Futbol TV. Omadimiz keldi lekin bo'ldi, faqat yomon alam qilgani shu 200 bo'lyapti-da. Endi bermaydi. Bu gapingizda jon bor lekin, братан, bu gapingizda нормальный jon bor. Endi ozroq risk ko'ramizda. Ha, бля, X yo'q degani, bu degani tamom, tugadi degani. Kecha olma yorilmadi lekin bolalarni shu olmadan minus boshlandi. Bergan занос da ham ko't qilib yubordi olma. Olmani kirib o'ynash xatomi deb o'ylayapman. Nima deb o'ylaysizlar, bolalar? Bu hozir yana yorilmasa yana kechagi ahvol bo'ladida, yana balans oqib ketadimi? Yo, bolalar стоит mi shu olmani o'ynash? Masalan, nima qilgan bo'lardinglar o'zinglar chatda yozinglar ham, kecha yorilmadi. Ko'rdinglar, нормальный plyus berdi-yu, o'sha olmani yoraman deb minus boshlandi. Baliq ko'ramiz. Fishinmi o'shani, bongoda o'shani aytyapsizmi? O'ynab ko'rish kerak. Bugun yoriladi olma. Kam summadan deyapsizlar-da, bolalar kecha qahvaga kirib ketdi-yu, u kam summadan o'ynaydigan joyi qolmadi uni. Unda foyda yo'q-u. Agar kamdan o'ynay. Mana занос, bolalar ushladi-ku. Bo'larkan u mana. 5 ta spinimiz bor. Bu ham kamida 400 mi o'ynadi. Agar 5 ta spin yaxshi simvol beradigan bo'lsa ushladik. Balkim yana bitta berib yuborar. Bul bila bu yondi, bolalar, bu zo'r. Bu zo'r o'ynadi. Kamida 3 200 o'ynadi. Bormi 200? 200 ga yaqin. Ushladik, jala bo'larkan. Bugun kayf qiladigan kun, bolalar, bugun mazza qiladigan, manimcha bugun bizni kun. Kecha lekin shunaqa asabim buzildi. Yetti. La yaxshi o'ynayapti. Bola agar yana bitta spin berib yuborsa 9 ular уже 500 ga yaqin o'ynadi. 500 o'ynadi desam ham bo'ladi. 500 o'ynadi bolalar. Aytganimdek shu 500 ushladikda. 500, 200. Xullas, o'zi bongodan boshlamaslik kerak ekanda, bolalar. Bongodan boshlayman, minus boshlanadi jalab. Yo, ket, faqat minus ketadi. Yana bitta berganda zo'r bo'lardi. Bermadi lekin, bo'pti. Bu ham zo'r. 600 ga yaqin o'ynadi bolalar. 600 ga yaqin aytgan bo'ldi, chiqamiz. Balans 35.